Bobur ibn Hasan degan birodarimiz chiroyli savol berdilar. Internetda zilzila paytida ham namozni to'xtatmagan imomning videosi tarqab ketdi. Haqiqiy musulmon aslida nima qilish kerak shunday holatda? Allohga tavakkul qilib namozni oxirigacha yetkazishmi yoki o'z jonini saqlash harakatida pana joyga yoki tashqariga chiqish afzalmi? Zilzila payt o'qiladigan zikr yoki duolarni ham aytsangiz debdilar. To'g'ri shunaqangi video tarqadi. Namozni buzmaslik afzal, albatta namozni buzishlikni o'zini shartlari bor. Ba'zi o'rinlarda namoz buzishlik vojib bo'ladi. Namozni buzmaslik asl hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vala tubtilu a'malakum" degan. Amalinglarni botil qilmanglar degan. Bir amalga kirishdingizmi? U amalga oxiriga yetkazmaguncha buzmaslik kerak. Qur'oni Karimning asli shu. Qachon buziladi desa, kimningdir joniga yoki kimningdir falon miqdordagi moliga talofat yetishlik ehtimoli bo'lsa, namozni buzmasa ya'ni. O'shunaqa o'rinlarda namozni buzish vojib bo'ladi. Masalan, yoningizda bir odamni oldiga ilon boryapti, chaqmoqchi, chaqib o'ldirmoqchi. Namozni buzib ilondan asrab qolishingiz kerak. Bunga o'xshagan masalan zilzilalar qanaqa holat? Zilzilada ko'chaga chiqib ketishga ulguradimi yo'qmi? U ham bor narsada. Ulgurmay qolishligi mumkin. Tashqariga chiqquncha, u masjiddan chiqib borguncha qancha binolarni tagidan borishi mumkin shunaqa joylar. Tavakkul qilishlik albatta ilmga asoslangan bo'lish kerak. U joyda namozni buzmasdan turishlik afzalmidi? Buzib chiqib ketganlar afzalmidi? Ularni malomat qilishligi to'g'rimi? Bu gaplar biroz mulohazali. Malomat qilmaslik kerak. Chiqib ketadiganlar chiqib ketishga ulguraman deb o'ylagan. Chiqmaganlar nima bo'lsa bo'ldi endi boshqa keldi bu ish. Bugun oxirgi kun ekanda deb o'ylagan ba'zilar. Shuning uchun bunaqa narsalarda namozda turgan odam iymoni kuchli, qochib chiqib ketgan odamning iymoni o'rtacha deyish to'g'ri emas. To'g'ri emas, buning o'ziga yarasha insonning o'zining aqidasi, e'tiqodi, tushunchasiga bog'liq bo'laveradi. Qochib chiqib ketganlar ham to'g'ri ma'noda chiqib ketgandir, namozini qazosini o'qib oladi. Shariatda, shar'iy istilohda uni buzishligiga fatvo bor. O'lim xavf xatari bo'lib turibdi. Chiqishga ulguraman desa, chiqib ketsa joiz unga. Ba'zilar turibdi qimillamasdan, nima qilishni bilmasdan, qaysi masalaga amal qilaylikin deb. Ba'zilar bo'ldi, yetib keldik deb o'ylagandir. Shuning uchun bunda bilib bo'lmaydi. Bu narsalar bilan falonchining iymoni kuchli ekan, pistonchining aqidasi mustahkam ekan deb bu bilan baho berilmaydi. Zohir ko'rinishlarga baho berib bo'lmaydi. Bahslarda, turli xil suhbatlarda ham odamlar siz xolis bo'ling, xolis emas ekansiz, siz bundoq ekansiz, bundoq ekansiz deydi-yu, bu xolislik masalasi ham insonlar ko'zi bilan ko'radigan mavzu emas. Uni bilmaymiz biz. Falonchi taqvodor ekan. O'ta taqvodor odam ekan deydi. Siz bilmaysiz uning haqiqatda taqvodor odamligini. Odamlarga bu mavzularda bo'sh qo'yib qo'yganligingiz uchun e'tibor bersangiz, taqvo kalimasi hamma narsaga ishlatib ketildi. Taqvo somsa deb qo'yadi. Somsaning taqvosi qanaqa bo'larkin? Qanaqa bo'larkin taqvodor somsa? Taqvo osh, taqvolik osh. U qanaqa bo'larkin taqvoli osh? Taqvodorlarning to'yi. Qanaqa bo'larkin taqvodorlarning to'yi? Taqvodorlarning kalbasasi deb qo'yadi. To'g'ri gaplar emas bular. Taqvo, ixlos, bular g'ayb mavzulari. Bularni faqat siz bilan Allohning o'rtasidagi sir sifatida bila olasiz. Odamlarning ko'ziga ko'rsata olmaysiz. Siz falonchiga baho bera olmaysiz. Bahslarda e'tibor bersangiz, yengilib qolishi boshlasa, xolis bo'ling, undoq qiling, mundoq qilingdan boshlaydi. Xolis bo'lishlikni qoidalarini ayting menga, qanaqa qilsak xolis bo'lamiz? Nima u xolislikda qanaqa bo'lishingiz kerak? Qalbimni yorib, ichini olib chiqib, mana xolis meni qalbim deyishim kerakmi? Uni iloji yo'q u. Shuning uchun baho berishlik, boshqalarga nisbatan baho berishlik mas'uliyatidan qutulgan ma'qul. Ha, deb bunga kiravermagan ma'qul. Chunki haqiqiy bahoni Alloh subhanahu va taolo beradi. Wala tuzakku anfusakum.
o'zingizlarni poklayvermanglar. Vallohu a'lamu biman ittaqo. Kim taqvodorligini Alloh biluvchidir. Alloh ko'proq biladi, Alloh yaxshi biladi kim taqvodorligini. Deb Qur'oni Karim aytib turibdi. Shuning uchun bunaqa mavzularda zilzila bo'lsa chiqib ketganlar qo'rqib ketdi, qop ketganlar Allohga tavakkal qildi degan mavzular bilan baho bermaymiz. Chiqib ketgan ham fatvosiga ko'ra chiqib ketgan, qolgan odam ham nimadir fikr bilan qolgan. O'sha narsalarga e'tibor berishimiz kerak.